Assalomu alaykum. Sizlar bilan sukuk operatsiyasini ko'rib chiqamiz. Bu bo'yicha 3 ta reja, ya'ni sukukning tavsifi, sukuk turlari, sukukning oddiy aksiya va obligatsiya bilan o'xshash hamda farqli jihatlari. Sukuk o'zi, sukuk nima degan savolga javob beramiz. Birinchi, sukuk sakning ko'pligi, ya'ni arab tilidan kelib chiqqan holda hujjat, chek degan ma'noni bildiradi. Investitsion faoliyati yoki ularning aktivga nisbatan egalik huquqi ulushi ko'rsatuvchi shariat tamoyillariga asoslangan emissiyaviy qimmatli qog'oz bo'lib, turga ko'ra foyda va zararga sherikchilikni ifodalaydi. Qaytarilishi, to'lanishi, so'ndirilishi va foyda darajasi loyiha xatariga asoslanadi. Hozirgi kunda birinchi sukukning Shell Medes, ya'ni Malayziya tomonidan 1990-yilda Malayziya pul birligi bo'yicha 125 millionlik al-Bay bizamin ajik sukuk emissiyasi bilan chiqarilgan. Brunei Darussalamda birinchi korporativ sukuk Brunei Leng Sendirilgan Berext tomonidan 2005-yilda chiqarilgan. Keyingi yili Brunei hukumati qisqa muddatli sukuk ijara dasturini ishga tushirdi. 2023-yil ma'lumotiga ko'ra 850 million dollarlik sukuk chiqarilgan. Keyin sukukning turlari. Xatarning investitsiyalarga o'tish darajasiga ko'ra ikkita, ya'ni aktivlarga asoslangan aktivlar garovi bilan ta'minlangan. Ikkinchisi, ya'ni ikkilamchi bozordagi o'rniga ko'ra esa ikkilamchi bozorda sotiladigan, ikkilamchi bozorda sotilmaydigan. Keyin so'ndirish, ya'ni qaytarish mavjudligiga ko'ra so'ndirish uchun alohida to'lov mavjud bo'lmagan, ya'ni yana bittasi so'ndirish uchun alohida to'lov qilinadigan. Investor, ya'ni SPF o'rtasidagi munosabatga ko'ra esa mudoraba sukuki, musharaka sukuki, murobaha sukuki, ijara sukuki, salam sukuki istisno sukuklarga ajratilgan. Daromad darajasi aniqligiga ko'ra esa daromadlarni yuqori darajada aniqlik bilan olinadi, ya'ni taxmin qilish imkoniyati mavjud. Daromad darajasi loyiha xatariga bog'liq. Ikkilanchisi. Sukukning asosiy xususiyatlari shundaki, real aktivlarga asoslanganligi, shariat talablariga mosligi va risklarning adolatli taqsimlanishidir. Sukuk egalari odatda loyihadan olinadigan daromad yoki aktivdan foyda olishadi. Bu instrument investorlar uchun shaffof va xavfsizlikni ta'minlaydi. Shuningdek, sukuk global investorlar uchun ham jozibador bo'lib, turli sohalarga qo'llaniladi. Sukuk investorlari uchun asosiy afzalligi bu shariatga muvofiqligi va diversifikatsiya, ya'ni bir nechta tarmoqlarga yo'naltirilgani imkoniyati mavjud. Sukuk orqali investitsiya qilish, ayniqsa islomiy moliya tamoyillariga amal qiluvchi investorlar uchun muhim ahamiyatga ega. Shu bilan birga, sukuk barqaror va uzoq muddatli investitsiya vositasi hisoblanadi. Sukukning oddiy aksiya va obligatsiya bilan o'xshash hamda farqli jihatlari. Chiqarish shakli bo'yicha emissiyaviy qimmatli qog'oz hammasida bir xil. Korporativ boshqaruvdagi ishtirokiga ko'ra esa oddiy aksiya boshqaruv va daromadda ishtirok etadi. Sukuk esa turga ko'ra to'liq ishtirok etishi yoki sof foydaga sherikchilik, qarz majburiyati shularga bo'ladi. Obligatsiya esa faqat qarz majburiyatini yuklaydi. Muomala muddati faqat oddiy aksiyada mavjud emas, qolgan sukuk va obligatsiyada mavjud. Investor foydasi oddiy aksiyadan dividend oladi. Sukukda esa sof foydadan ulush yoki kechiktirilgan ustama to'lovi. Ya'ni oxirgi sof foyda chiqqandan keyin ulush yoki kechiktirilgan ustama berilishi mumkin. Obligatsiyada esa kafolatlangan bo'ladi. Foiz stavkasi oxirida foyda yoki zararga chiqishdan qat'iy nazar kafolatlangan foiz stavkasini oladi. Nominal qiymatining qaytishiga ko'ra esa hammasi ikkitasi kafolatlanmagan ekan. Oddiy aksiya va sukuk. Obligatsiya esa kafolatlangan, ya'ni qanday bo'lishidan qat'iy nazar foiz stavkasini oladi.
Nominal va so'ndirish qiymatining o'rtasidagi farq, ya'ni ehtimolga ko'ra esa oddiy aksiya va sukuk mavjud, obligatsiya mavjud emas. Aktiv bilan qoplanganligi. Ikkalasi qoplangan, ya'ni oddiy aksiya bilan sukuk. Obligatsiya esa inson tafakkuri bo'yicha. Qoplangan obligatsiya turiga ko'ra bo'ladi. Konseptual asoslari, ya'ni oddiy aksiya inson tafakkuri bilan, sukuk esa shariat qonunlariga mos kelgan holda, obligatsiya ham inson tafakkuri bilan. Tartibga solinishi normativ huquq hujjatlar, obligatsiya va aksiya. Sukuk esa shariat, ya'ni normativ huquqlari hujjatlarga mos bo'lishi kerak. Moliyalashtirish sohasi ixtiyoriy, oddiy aksiyada, sukukda shariatga muvofiq, obligatsiya ham ixtiyoriy bo'ladi. Ikkilamchi bozordagi savdosi, oddiy aksiya mumkin, sukuk turiga ko'ra mumkin emas. Obligatsiya esa mumkin. Hozirda tushuntirayotgan narsalarim shular edi.